sportning o'yin turlari bir jamoani birlashishga hamjihatlikda oldinga borishga undaydi ko'pgina kompleks musobaqalar spartakiadalarga jamoaviy dasturlar kiritilgan basketbol ham ana shunday jihatlarga ega toshkent kimyo xalqaro universiteti tomonidan tashkil etilgan musobaqada hamyurtlarimiz bilan birga xorijlik talabalar ham ishtirok etishdi basketbol nafaqat yurtimizda balki jahonda ommabop sport turlaridan biri sanaladi yurtimizda tashkil etilayotgan barcha kompleks musobaqalar spartakiadalarda basketbol sport turi o'rin olgan toshkent kimyo xalqaro universitetida yoshlar orasida ommaviy sportni rivojlantirish va sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish maqsadida har haftani shanba kunlari basketbol o'yinlari o'tkazib kelinmoqda navbatdagi turnirda turli fakultetlarda tahsil oladigan ushbu sport turining ixlosmandlari jamlandi e'tiborlisi ular orasida universitetga talabalar almashinuvida dasturi asosida aqshdan kelgan talabalar ham musobaqada ishtirok etishmoqda сегодня мы устраиваем biz tahsil olayotgan oliy o'quv yurtida basketbolga qiziquvchilar juda ko'p talabalar kengashi bilan hamkorlikda uch yildan beri ko'plab musobaqalarni o'tkazib uchrashuvlarni tashkil etyapmiz avvalgi yillarda aqshdan kelgan talabalar alohida jamoa bo'lib uchrashuvlarda qatnashgan bu safar ulardan bir jamoa shakllantirishni imkoni bo'lmadi musobaqani mediki nb va gladiator jamoalari boshlab berishdi nb nomi mediklarni ruhlantirdimva birinchi bo'limni o'zida yirik hisobda oldinga o'tib orishdi ushbu <laughs> jamoa tarkibida bo'lgan amerikalik talabalar esa mahorat borasida qolganlardan ajralib turishdi o'z navbatida mehmon o'yinchilar sheriklari va jamoadoshlariga basketbolda allamchi harakatlarni qay tarzda amalga oshirish kerakligini maydonda joy tanlash bo'yicha maslahatlarni ham berib borishdi toshkent kimyo xalqaro universiteti talabalari bir necha yillardan beri basketbol musobaqalarini o'tkazib kelishadi ushbu turnirlar orqali faol talabalar mazkur oliy o'quv yurtining terma jamoasiga jalb etiladi